Assalomu alaykum, siz bilan yana Muzaffar. Bugungi darsligimiz yo'l harakati qoidasining 2-bo'limi haydovchining vazifalari darsligini davom ettiramiz. Agar bundan oldingi videoni ko'rmagan bo'lsangiz, bu yerdan ko'rishingizni tavsiya qilgan bo'lar edim. Bismillahirrohmanirrohim, 9-bo'lim. Konstruksiyasida xavfsizlik kamari nazarda tutilgan barcha transport vositalarining haydovchilari xavfsizlik kamarini taqib olishlari shart. Lekin ayrim holatlar bundan mustasno. Ya'ni, birinchi, orqaga harakatlanayotgan transport vositalarining haydovchilari, ikkinchi, transport vositasini boshqarishni o'rgatayotgan amaliy mashg'ulot ustalari, uchinchi, aholi punktlarida harakatlanishda taksi haydovchilari hamda to'rtinchi, aholi punktlarida harakatlanishda tashqi qismiga maxsus rangli grafik chizmasi chizilgan transport vositalarini haydovchilariga shart emas. Shu to'rtta haydovchidan boshqa haydovchilarni barchasi xavfsizlik kamarini taqib olishi shart. Endi yo'lovchilarga keladigan bo'lsak, yo'lovchilarda yo'l harakati qoidasida hech qayerda yo'lovchi xavfsizlik kamarini taqib olishi shart deyilgan joy yo'q, faqat mustasno degan joylari bor. Ya'ni kimlar xavfsizlik kamarini taqishi shart emas. Birinchi, 12 yoshgacha bo'lgan bolalar, ikkinchi, homilador ayollar, uchinchi, salomatligi xavfsizlik kamarini taqish imkonini bermaydigan bemor yo'lovchilar, to'rtinchi, aholi punktlarida harakatlanishda taksining orqa o'rindig'ida o'tirgan yo'lovchilarga shart emas, hamda beshinchisi, aholi punktlarida tashqi qismiga grafik chizmasi chizilingan transport vositalarining yo'lovchilariga xavfsizlik kamarini taqish shart emas. Qolgan yo'lovchilar esa xavfsizlik kamaridan foydalanishi shart emas. Lekin mening fikrimcha barcha yo'l harakat ishtirokchilari, ya'ni haydovchi bilan yo'lovchilar xavfsizlik kamaridan foydalanish kerak, ya'ni taqib olishlari kerak hisoblayman. Ayrim holatlar bundan mustasno. Masalan, tez yordam transport vositasini ichida bemor yo'lovchi bo'ladigan bo'lsa, bunda xavfsizlik kamarini taqish imkoniyati yo'q, o'shani hisobiga ularga ruxsat. Yoki bo'lmasam transport vositasini konstruksiyasida ko'zda tutilmagan bo'lsa, ular ham nochor, boshqa iloji yo'q. Lekin tavsiyam shunaqa transport vositalari bo'ladigan bo'lsa, siz unga bemalol xavfsizlik kamarini o'rnatib olishingiz mumkin. Ko'pchilik o'ylaydiki, yo'l harakat qoidasida nima sababdan xavfsizlik kamari majburlab qo'yilgan. Jarimaga tortish uchun yoki pul uchun deyishadi. Aslida bizani xavfsizligimizni o'ylab turib qilingan narsa. O'shaning uchun xavfsizlik kamaridan foydalanib taqib olishlikni tavsiya qilgan bo'lardim. Biza qonun chiqqani uchun emas, yoki bo'lmasam jarimadan qochish uchun emas, aynan o'zimizni xavfsizligimizni o'ylab turib xavfsizlik kamarini taqib olishimiz kerak. Har gal shu xavfsizlik kamarini so'zini eshitganimda bir Fransuz yo'l harakati xavfsizligi bo'yicha taniqli mutaxassis Kristian Gerondoning Xavfsiz harakatlanish kitobidan olingan hodisa esimga tushadi. Shu hodisani parchasini sizga o'qib bermoqchi edim. Faqat tavsiyam siz umuman eshitish jarayonida yoki bo'lmasam kitob o'qiyotganingizda sizga tavsiyam xayolingizni aynan o'sha nuqtaga qo'ying. Har bir satrni, eshitayotgan har bir so'zingizni tasavvur qilib eshitsangizgina siz tushunasiz nimaligini. Agar tasavvur bo'lmasa, agar masalan, bitta piyoz to'g'rab, shashli yeb eshitadigan bo'lsangiz, unda 10%, 5% gapni tushunishingiz mumkin. Qolgan gapni katta ehtimol bilan tushunmasligingiz aniq. O'shani hisobiga eshitayotganingizda yaxshilab eshitib, hamma narsani chetga surib qo'yishingizni xohlardim. Xavfsiz harakatlanish kitobidan olingan hodisa. Yo'l transport hodisasi paytida xavfsizlik kamarini taqmagan haydovchining taqdiridan boshqa dahshatli narsa bo'lmasa kerak. Haydovchi 80 km/soat tezlik bilan harakatlanmaydigan to'siqqa urilganda voqealar shunday rivojlanadi. Bamper zarbidan keyin 0.1026 soniyada mashina og'irligidan 30 baravar og'ir kuch bamperni oldingi o'rindiqda harakatini to'xtatadi. Haydovchi va piyodalar agar xavfsizlik kamarini taqmagan bo'lsa, mashina ichida 80 km/soat tezlikda harakatlanishda davom etadilar.
0.1039 soniya. Haydovchi o'rindiq bilan birga 15 sm oldinga siljiydi. 0.1044 soniya. U ko'kragi bilan rul chambaragini sindirib tashlaydi. 0.1050 soniya. Tezlik shunchalik pasayadiki, haydovchi va barcha yo'lovchilar o'z og'irligidan 80 barobar ko'p tortishish kuchi bilan harakat qila boshlaydi. 0.1068 soniya. Haydovchi asboblar paneliga 9 tonna kuch bilan uriladi. Tasavvur uchun aytaman, Mike Tysonning zarbasi 1000 kilogram, o'rtacha 1000 kilogram. Eng qattimi 1800 kilogramga teng. Bu tasavvur uchun aytdim, davom etamiz. 0.1092 soniya. Haydovchi va uning yonida o'tirgan yo'lovchi bir vaqtning o'zida boshini avtomobilning old oynasiga urib, bosh suyagidan jiddiy jarohat olishadi. 0.1100 soniya. Boshi osilgan haydovchi orqaga tashlanadi. U o'lib bo'lgan. 0.1110 soniya. Mashina biroz orqaga harakatlana boshlaydi. 0.1110 soniya. Haydovchining orqasida o'tirgan yo'lovchi, agar u ham xavfsizlik kamaridan foydalanmagan bo'lsa, u bilan bir qatorda haydovchini yana uradi va shu bilan birga jarohatdan joni uziladi. 0.1150 soniya. To'liq sukunat hukm suradi. Chil-chil bo'lgan shisha va temir parchalari yerga tushadi. To'qnashuv joyini changli bulut o'rab oladi. Hamma narsa 1 soniyaning 10dan 2 qismidan kamroq vaqt ichida sodir bo'ladi. Agar biz shu oddiy narsa xavfsizlik kamaridan foydalansak, bu dahshatdan umuman qochib qutulib bo'lmasa ham, azgina bo'lsa ham yo'l transport hodisasida o'limlar soni kamaygan bo'lar edi. Bunga misol butun dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, xavfsizlik kamarini taqqan haydovchilar va oldingi o'rindiqdagi yo'lovchilar jarohatdan o'lish ehtimolini 45-50% ga kamaytiradi. Orqada o'tirgan yo'lovchilar esa 25% ga o'lim sonini kamaytiradi. Motoshlemadan to'g'ri foydalangan haydovchilar hamda yo'lovchilar esa o'limga olib keladigan shikastlanishlarni 42% ga kamaytiradi. Bosh jarohatlarini esa 69% ga kamaytiradi. Demak, yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda remen taqmaganda 50-50 bo'lib qoladi agar remen taqqan bo'lsa. Masalan, 100% o'ladi degan holat bor, 100% o'ldi. Agar remen taqmaganda 50-50 tirik qolish ehtimoli bo'lardi degan mazmun bilan shu sog'liqni saqlash tashkilotlari ma'lumot bergan. Bundan tashqari ayrim avtomobillarni o'zini xavfsizlik yostiqchalari mavjud. Bu qachon ishlaydi? Qachonki xavfsizlik kamaridan to'g'ri foydalanib uni o'z o'rniga qo'ygan bo'lsangiz, hali futbolka kiyib olgan bo'lsangiz emas, futbolka mamlaqa qilib qora lenta bilan qilib qo'yilgan futbolkalar ham chiqib ketdi bir mahalla. Ichki ishlar organi xodimlari buni ko'rganda remen deb o'ylasin degan maqsadda qilingan bo'lsa kerak-da. O'shani olib, futbolkani erinmasdan sotib olib kiyib olishardi. Bundan tashqari biz nima qilamiz? GAI to'xtatayotgan paytda yoki uzoqda GAI'ni ko'rib qoladigan bo'lsak nima qilamiz? Qo'l sekin bu tarafga ketadi-da, o'zicha mundoq qilib taqvoladi. Bir tarafdan yaxshi, ayrim holatda biz yo'lda ichki ishlar organini ko'rib qolamiz-da, nima qilamiz? Sirozi taqib olamiz. Xavfsizligimizni oshiryapmiz. U undan qo'rqqanligimiz uchun yoki jarimaga tortishi mumkin bo'lganligi uchun emas, o'zimizni xavfsizligimizni o'ylab qo'yib qo'yamiz. Lekin kamdan-kam odam shu joydan, ya'ni GAI'dan o'tib bo'lgandan keyin yana olib tashlaydi. Bunaqalari ham bor, lekin asosan ichki ishlar organ xodimlarini ko'rganimizda shu narsa esimizga tushadi. Undan qo'rqib, jarimaga tortilish uchun emas, yana bir marta qaytaraman, xavfsizligimizni o'ylab taqishimiz kerak. Ayrim avtomobillarda xavfsizlik yostiqchalari mavjud. U qachon ishga tushadi? To'g'ri, yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda, lekin aynan xavfsizlik kamarini
to'g'ri hamda joyiga o'z o'rniga qo'yganingizdagina avariya bo'lgan paytda, yo'l transport hodisasi bo'lgan paytda u ishga tushadi. Agar siz xavfsizlik kamardan foydalanmagan bo'lsangiz, unda u ishlamaydi. Sababi undan chiqayotgan tezlik, ya'ni yostiqcha katta tezlik bilan sizga keladi. Siz bu yerdan yo'l transport hodisasi bo'lgan paytda oldiga qarab siljisiz, bu yo tarafdan xavfsizlik yostiqchasi chiqib keladi. Shu bilan aynan xavfsizlik yostiqchasi 300 km soat tezlik bilan sizga zarb beradi. Bunda eng kamida burun sinishi mumkin. Undan tashqari umurtqa pog'onasi siljishi mumkin, sinishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ham xavfsizlik kamardan foydalanmoqchilarni tavsiya qilgan bo'lardim. 10-band. Xalqaro yo'llarda harakatlanishda mexanik transport vositalarini haydovchilari o'zi bilan konvensiyaga mos keladigan haydovchilik guvohnomasi hamda transport vositasi ro'yxatdan o'tganlik to'g'risidagi guvohnoma, undan tashqari tirkama bo'ladigan bo'lsa tirkamani guvohnomasi hamda ro'yxatdan o'tkazish davlat raqamlari bor. O'sha raqamlar bo'lishi shart hamda bu raqamlarda u ro'yxatdan o'tgan mamlakatning taniqli belgisi bo'lishi shart. Masalan, deylik, bu 11-band. Transport vositalarini haydovchilari quyidagilarga majbur. 1. Tasavvur qilamiz, bu narsa esda qolish uchun yana bir bor tasavvur qilamiz. 1. Avtomobilda bilasizki, garajdan olib chiqayotganingizda uni tozaligiga, texnik sozligiga hamda jihozlari o'zidaligini tekshirib olishingiz kerak bo'ladi. Ana undan keyin darvozadan chiqishni boshlaysiz. Shu chiqish jarayonida bira to'la harakatlanayotgan paytingizda avtomobilni texnik sozligini ta'minlab olishingiz kerak bo'ladi. 3. Nima ish qilasiz? Haydovchi, demak, yo'lovchilarni to'liq o'tirib olganligiga, joylashib olganligiga, masalan, bunday qaraysiz, orqaga qaraysiz, u har doim palonchi chiqdimi, piston chiqdimi, bo'ldi, ketsa bo'ladimi deb o'zingiz gapirasiz. Shu jarayon. Undan tashqari, eshiklar yaxshi yopildimi yoki yo'qmi, bunga qarashingiz kerak. Bir hodisani boshimdan kechirganman. Haydashni o'rgatib ketayotgan paytimda orqadagi yo'lovchi o'quvchi tushib oladigan bo'ldi mashinadan. Biz to'xtadik, mashinada tushib qolsam ma'lummi? Ha, mayli. To'xtadik, u tushyapti. Hali tushib bo'lgani yo'q. Bir oyog'i salonda, bir oyog'i yerda. Shunda qo'ydi oyog'ini yerga. Shu payt o'quvchiga qarab ketdik dedim. Stipleniyani bosib, birinchi kursga olib qo'zg'alib ketdi. Azgina yurishi boshlandi, stipleniya bilan tormozni bosib to'xtab qoldim. Shu paytda orqadan baqiryapti. "Voy, to'xtang, to'xtang" dedi. Masalan, bu narsani nima deb beryapman? Siz qarashingiz kerak. Yo'lovchiligiga haydovchi javob beradi. O'shani hisobiga ham haydovchi yo'lovchi tushdimi yoki yo'qmi, eshiklar yopildimi yoki yo'qmi qarashimiz kerak. Qarashi kerak. Ko'p joylarda taksida o'tirib ketayotgan bo'lsangiz, masalan, eshikni yaxshi yopmagan bo'lsangiz, eshikni yaxshilab yopib boring deyishi mumkin. Lekin zinhor kuch bilan qizarib, bo'zarib u eshikni yopmaydi. Unda tit degan so'zlarni eshitishingiz mumkin. Demak, transport vositasini tozaligini ko'rdik. Harakatlanish paytida xavfsizlikni ta'minladik. Yo'lovchilar joylashib oldi, hammasi eshiklar yopildi, bu narsaga ham qaradik. Endi qiladigan ishimiz harakatlanishni boshlashimiz kerak. Bunda qarab olishingiz kerak. Yo'lda piyodalar bormi, bolalar bormi yoki qariyalar bormi, velosipedchilar bormi, bu narsaga qarashimiz kerak. Ularni xavfsizligimizni o'ylashimiz kerak. Undan keyin yo'lovchilarni ogohlantirib qo'yishimiz kerak. Nimadan ogohlantiramiz? Kallini chiqarmagin. Yoki bo'lmasam, qo'ldan boshqa joyini oynadan tashqariga chiqarmagin deyishimiz kerak. Harakatlanish paytida eshikni ochmagin deyishimiz kerak. Bu narsalarni oddiy narsalar, lekin o'rgatib qo'yishimiz kerak. Ko'pchilik buni bilmasligi mumkin. Ko'ramiz. Shunaqa holatlarni ham internetga chiqib ketgan yo'lovchilarni ham ko'rganmiz. Avtomobilni lukidan chiqarib olib, kallasini ham, o'zini ham chiqarib olib, o'ynab, sochlarini o'ynatib ketadigan yo'lovchilarimizni ham ko'ramiz.
Bu holat o'ta xavfli. Agar xudo ko'rsatmasin, avtomobil ag'anab yoki birdan burilish bajaradigan bo'lsa, unda kerak bo'lsa, u odamni ikkiga ajratib olish mumkin. O'shaning uchun sizga tavsiyam, hech qachon qo'ldan boshqasini chiqarmang. O'zi hech qachizni chiqarmang. Lekin imkoningiz yo'q, bu narsa operatorlar uchun chiqarilgan. Operatorlar syomka jarayonida agar apparatini tashqariga chiqarish kerak bo'lgan paytda qo'l bilan chiqaradi. Faqat o'shangagina mumkin. Qolgan payt o'zingizdan o'zingiz qo'lingizni chiqarib olib o'ynab, mamnaqala qilib ketmang. Bunaqalarni ham ko'pini ko'ramiz. Aslida bu xavfli hisoblanadi. Mototsikl hamda mopedda harakatlanayotganlar doimo motoshlemani kiyib, uni qadab olishlari zarur. Endi hamma narsalarni bajardik. Ungacha qorong'i tushib qoldi. O'sha paytda baloningiz yorilib ketdi. Nima qilasiz? Uni alishtirishingiz kerak. Uni alishtirish uchun jilet kiyib olishingiz kerak. Avtomobillarni hammasida jilet bo'lishi shart. Buni qorong'i paytda yoki yetarli ko'rinmaslik sharoitida sunniy yoritilmagan yo'l qismlari mavjud. Masalan, stolbalar yo'q joyda, yoritgichlar yo'q joyda baloningiz yorilib ketsa, unda jiletni kiyib olib, g'ildirini alishtirib olishingiz mumkin bo'ladi. Shu paytda ichki ishlar organi xodimi kelyapti sizning yoningizga. Nima qotgan ekan bu, ichib olganmikan deb sizni yoningizga kelyapti. Agar mobodo ichki ishlar organi xodimi sizdan mastlik holatini aniqlovchi maxsus tekshiruvdan o'tishingiz kerakligi to'g'risida aytadigan bo'lsa, uning talabini qilishlari shart bo'ladi. Lekin u undo demasdan avtomobilni o'ziga taqdim qilishligini so'rayapti. Unutmangki, ichki ishlar organi xodimlari agar sizdan qonunda belgilangan hollarda kechiktir bo'lmaydigan xizmat vazifasini bajarish uchun taqdim qilishingiz kerakligini talab qiladigan bo'lsa, agar bu transport vositasi o'zingizga tegishli bo'ladigan bo'lsa, unda haqqingiz bor, bu talabni rad etishingiz mumkin. Lekin agar transport vositasi yuridik shaxsga tegishli bo'ladigan bo'lsa, unda ichki ishlar organini xizmat vazifasini bajarayotganda kechiktir bo'lmaydigan xizmat vazifasini bajarayotgan bo'lsa, unda transport vositasini taqdim qilishingiz shart. Bunda ichki ishlar organi o'z xizmat guvohnomasini ko'rsatadi hamda yo'l varaqasiga o'zini ismi sharifini yozib qo'yadi, foydalangan vaqtlarini yozib qo'yadi va bunda mansabini, ish joyini nomini, agar yo'l varaqasi bo'lmaydigan bo'lsa, unda tegishli namunadagi ma'lumotnomani yozib berishi kerak. Bu transport vositasini haydovchisi yuridik shaxs bo'lsagina shunaqa. Shuni ham yaxshi bilib olingki, ichki ishlar organi xodimi to'xtatib meni ish joyimga olib tashlatsa, siz majbur emassiz. Lekin o'zingizni xohishingizga ko'ra olib tashlashingiz mumkin. Demak, bu holat o'tdi. Ichki ishlar organi ham qoidani bilar ekansiz. O'zingizga mashina o'zingizniki ekan, shuni hisobiga bu talab rad etishingiz mumkin dedi. Ketdi. Siz ham baloningizni alishtirib oldingiz, taqib oldingiz, yana yo'lingizda davom etayotgan paytingizda tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida tibbiyot xodimi sizni to'xtatayotgan bo'lsangiz, unda to'xtashingiz hamda agar jarohatlanganlar bo'ladigan bo'lsa, ularni tibbiyot muassasalariga olib tashlashingiz shart bo'ladi. Demak, bundan kelib chiqadiki, qanaqa transport vositasini haydovchisi bo'lishingizdan qat'iy nazar tibbiyot xodimlariga transport vositasini taqdim qilishingiz shart bo'ladi. Chunki odamlarni hayoti bizi uchun birinchi o'rinda. O'shani hisobiga odamlarga o'limni oldini olish maqsadida qilinayotgan bo'lsa, birinchi galda shu ishni, shu vazifani bajarishimiz kerak. Chunki buni o'rnida xudo ko'rsatmasin, o'zingizni yaqiningiz bo'lishi mumkin. Shuni hisobiga ham tibbiyot xodimlarga yordam berishimiz shart. 12-band. Haydovchilarga quyidagilar taqiqlanadi. Birinchi, mast holatda. Bu qanaqa mast bo'lishdan qat'iy nazar. Masalan, deylik, alkogol ichimlik ichganda yoki har xil psixotrop vositalarni iste'mol qilganda, ularni ta'sirida yoki bo'lmasam har xil boshqa uyquni chaqiruvchi dori vositalari bor.
bu narsa ko'p bilasizlar. Zadak deymiz va shunga o'xshagan. O'zi preparat yozayotgan doktor har doim avtomobil boshqarasizmi yoki yo'qmi deb so'raydi. Agar shunaqa uyquni chaqiradigan dorilar yozadigan bo'lsa, albatta sizdan so'raydi. Avtomobil boshqarasizmi deydi. Avtomobil boshqaradigan bo'lsangiz, boshqa paytgani kechqurunga berishi mumkin. Demak, uyquni chaqiruvchi dori-darmonlar ta'sirida boshqarish mumkin emas yoki bo'lmasam haddan ziyod ishlab charchadingiz yoki bo'lmasam stimiz chiqyapti shunga o'xshagan holatlar bo'lsa avtomobil boshqarish taqiqlanadi umuman mumkin emas. Keyingisi xuddi shunaqa holatda turgan, ya'ni ichib olgan yoki mazasi yo'q haydovchilarga avtomobil boshqarishni topshirish ham mumkin emas. Keyingisi avtomobil nosoz, ya'ni qaysi nosoz? Avtomobilni tormoz tizimi ishlamayapti, rul boshqarmasi ishlamayapti, yoki bo'lmasam avtopoyezd bor, avtopoyezd ulagich moslamalari bor, yoki shatakka olishda ulagich moslamalari bor. U nosoz bo'ladigan bo'lsa, keyingisi qorong'i paytda yoki yetarlicha ko'rinmaslik sharoitida oldi chiroqlar, yoki bo'lmasam orqa gabarit chiroqlari ishlamayotgan bo'lsa, yoki umuman bo'lmasa qor yomg'ir yog'ayotgan paytida agar oyna tozalagichlar ishlamaydigan bo'lsa transport vositasini boshqarish taqiqlanadi. 4-chisi haydovchi tegishli ruxsatsiz transport vositalariga maxsus sirena, ratsiya va shunga o'xshash vositalar o'rnatgan bo'lsa harakatlanish taqiqlanadi. 5-chisi transport vositalarining tashkiliy jamlanmasi bo'ladi. Masalan, kolonnada bo'lganib qolganmiz, shu kolonnada ketayotgan transport vositalarini orasiga tiqilish mumkin emas. Yoki bo'lmasam, piyodalar jamlanmalarining orasida harakatlanish taqiqlanadi. 6-chisi, transport vositasini boshqarayotgan paytingizda telefondan foydalanishingiz mumkin emas. Undan tashqari, zavod ishlab chiqargan korxona tarafidan o'rnatilgan monitorlarni yoqib olib tomosha qilib ketishingiz mumkin emas. Shu joyda bir yangiligim bor sizlarga. Hali e'lon qilinmagan qaror bor. Tasdiqlangan hamda ma'qullangan qaror, lekin hali e'lon qilingani yo'q. E'lon qilingan kundan keyingina kuchga kiradi. Bu nima? Qo'l telefondan foydalanish. Hozirgi kunlarda qo'l telefondan foydalanish mutlaqo mumkin emas. Ya'ni ovoz kuchaytirgichga qo'yib qo'yasizmi, avtomobilga o'rnatib qo'yilgan Bluetooth orqali ulanib qo'yib gaplashasizmi, farqi yo'q. Umuman telefondan foydalanish mumkin emas. Undan tashqari, avtomobilning oldi qismiga monitor o'rnatish mumkin emasdi, multimedia, ya'ni video ko'rsatadigan monitor o'rnatish mumkin emasdi. Bu holatga hozir yengillik kiritishyapti, ya'ni telefondan foydalanish mumkin, faqatgina agar telefonni qo'lda ushlashga majbur qilmaydigan vositalaringiz bo'ladigan bo'lsa, unda bemalol telefondan foydalanishingiz mumkin. Ya'ni magnitofoningizga ulab qo'yiladigan Bluetooth'lar mavjud yoki bo'lmasam ovoz kuchaytirgichlar mavjud. Ularga ulanib bemalol rulni ushab haydab ketaverasiz hamda telefondan foydalanib ketaverasiz. Faqat qo'lga olsangizgina bu xatarli hisoblanadi. Nimagaki qo'lga oladigan bo'lsangiz, siz chalg'isiz, bitta qo'l kerak bo'lgan paytida rulni ushlamaysiz. Shuni hisobiga harakatlanish paytida qo'l telefondan foydalanib ketishingiz mumkin emas. Undan tashqari monitorga qaytadigan bo'lsak, monitor ham o'rnatishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'sha qaror e'lon qilingan kundan boshlab bemalol monitor ham o'rnatishingiz mumkin, lekin harakatlanish paytida multimediyadan foydalanishingiz taqiqlanadi. Va oxirgisi shu yo'l harakat qoidasida 3-chi ilovada ko'rsatilgan transport vositasidan foydalanishni taqiqlovchi shartlar yuzaga keladigan bo'lsa, unda haydovchi uni bartaraf qilish kerak. Agar uni imkoni bo'lmaydigan bo'lsa, unda zarur bo'lgan ehtiyot choralarini ko'rib, ta'mirlash yoki to'xtatib turish joylariga yetib olishlari mumkin. Agar shu taqiqlarga amal qilmaydigan haydovchi bo'ladigan bo'lsa, unda transport vositasini jarima maydoniga qo'yilib, hamda ayrim holatlarda avtomobilni boshqarish huquqidan mahrum qilishligi mumkin. Jarimalarga keladigan bo'lsa, xavfsizlik kamardan foydalanmagan haydovchi ma'muriy javobgarlik kodeksining 125-moddasiga binoan xavfsizlik kamardan foydalanmaganligingiz uchun sizni bazaviy hisoblash miqdorining 2 dan 1 qismi, ya'ni yarimichalik miqdorda
jarima to'lashga sabab bo'ladi. Keyingisi avtomobilni mast holatda boshqarish 131-moddada yozilgan. Haydovchi agar mast holatda boshqaradigan bo'lsa, transport vositasi jarima maydoniga qo'yiladi hamda haydovchini avtomobilni boshqarish huquqidan mahrum qilinadi. Necha yilga? 1,5 yildan 3 yilgacha bo'lgan oraliqda. Hamda bazaviy hisoblash miqdorini 25 baravari miqdorida jarima solishga asos bo'ladi. Xuddi shunaqa huquqbuzarlik agar transport vositasini boshqarish huquqiga ega bo'lmagan odamga topshiradigan bo'lsangiz, u odamni bazaviy hisoblash miqdorini 40 baravarigacha jarima solishga sabab bo'ladi yoki 15 sutka miqdorda ma'muriy qamoqqa olinishiga sabab bo'lishi mumkin. Agar siz mast holatda bo'lgan shaxsga transport vositasini bersiz, unda siz ham bazaviy hisoblash miqdorini 25 miqdorchalik jarima solishga sabab bo'lasiz. Bundan tashqari 2 yildan 3 yilgacha avtomobil boshqarish huquqidan chetlashtirilasiz. Endi haydovchilik guvohnomasini muddati o'tgandan keyin, ya'ni siz jarimalarni to'la bo'ldingiz hamda shu muddat 1,5 yil deylik, 1,5 yil muddat o'tib bo'ldi. Endi haydovchilik guvohnomasini olish holati qanday bo'ladi? Agar shu berilgan jazo muddati chiqsa, jarimalarni to'lagan bo'lsangiz, ana undan keyin siz haydovchini malaka oshirish kurslarida o'qiysiz. Shu bir haftalik o'qishdan keyin tibbiy ko'rikdan o'tasiz. Tibbiy ko'rikdan o'tib bo'lganingizdan keyin belgilangan miqdorda davlat bojini to'laysiz hamda imtihonga qo'yilasiz. Imtihondan o'tganingizdan keyingina haydovchilik guvohnomasini olishingiz mumkin bo'ladi. Birgina jarima uchun emas, aslida ichib olgan haydovchi men bomba deb faraz qilaman, nimagaki u xohlagan paytda portlab, ya'ni boshqa mashinaga urib yoki odam urib yuborish ehtimoli juda ham katta. Titillab oxirgi payt ti qiladigan bombalar bo'ladiku, o'shanga o'xshataman. O'shaning uchun avvalambor ichsiz, ichmang hech qachon. Mabodo ichadigan bo'lsangiz, avtomobilni boshqarmang. Boshqarsangiz ham eng oson yo'li o'zingizni o'rtog'ingizni, ichmagan o'rtog'ingizni chaqirib, u bilan birgalikda avtomobilni olib ketishingiz mumkin. Hozirgi kunlarda shunaqa xizmatlar ham mavjudki, haydovchisi bilan birga keladi, sizni avtomobilingizni olib ketadi. Ha, to'g'ri, bir tarafdan ko'proq pul to'lashingiz mumkin, lekin xavfsiz yetib olasiz. Shu bilan darsligimiz tugadi. Hammalarga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yo'linglar bexatar bo'lsin. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.